Uğraştı ters yasasız da iskemmiş duvarlarda. Hmm. Bril mobile içer, bril mobile içtim lakin 5-6 ay tohtat Top koydum top da ki kaldı. sırada bir üzülüş bu kaldı torsiyem. Üzümüz evimiz bilen bu. Kimi 24 yıl 4 sentyabr Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan bemorimiz Zoirov Rahimberdi aka. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Alaykum salom, o'g'lim bor. Xush ko'rdik Aka, aka. klinikamizga dastlab qachon tashrif buyurgandingiz va qanday shikoyatlar bilan kelgansiz va bugungi kungacha nechinchi marta kelishingiz bu va qanday o'zgarishlar, qanday natijalarga erishdingiz? Shular haqida batafsil umumiy gapirib bersangiz. O'g'lim bor, assalomu alaykum. Klinikaga 2023 yil yanvar oyida kirdim birinchi marta suldurgi kasalligi bo'yicha. Suldurgi. Xudoga shukr mana kelib hammasi zo'r, natijalari yaxshi, xudoga shukr. Zo'r. Natijalar yaxshi. Natijalar yaxshi, xudoga shukr. Sudurga qanchada takrorlanardi oldin? Bu yerga kelishingizdan oldin. Oldin o'zi 3 marta bo'ldi. 3 marta. Boshlanishi 22 yil. 22 yildan boshlangan. Aprel oyida boshlangan 1 marta. Keyin takrorlanishi 4 oydan keyin bo'ldi, iyul oyida. Keyin iyul oydan keyin qaytib O'zbekistonga keldim. 3-chi marotaba dekabr oyida bo'ldi. Boshqa joydami dedingiz? Moskvada edim. Ha, Moskvada boshlangan demak. Peterda boshlandi. Birinchi marta boshlanish Peterda boshlangan. Keyin O'zbekistonga kelib O'zbekistonda yurdim. Undan keyin dekabr oyida takroriy bo'ldi. Undan keyin shu Shukrullo Jalilov klinikasini topib, shu 2022 23 yil yanvar oyida kelib davolandim birinchi marta. Bu ikkinchi marta kelishim. Bu ikkinchi kelishingiz. Shu yanvardan beri ikkinchi marta kelishingiz. Hali o'shandan beri sudurga bo'lgan yo'q. Yo'q, xudoga shukr. Juda yaxshi yurdim. Shu Moskvada yana takroriy bo'ldi. Ha, Moskvaga borib yana takroriy bo'lib qoldi. 17 oy deganda takrorlandi bu. Davolanib ketgandan keyin. Bunlara birinchisi iyul oyida boshlandi, boshida. U yerda dorilar to'xtatib qo'yadingizmi? Dorilar to'xtatdik-da. Aha. Topish qiyin bo'lib qoldi Moskvada. Ha, vrachni nazoratisiz to'xtatgansiz o'zingiz. Ha, bu yaxshi yaxshi emas bu. Vrach nazorati bilan ichish kerak albatta hamma dorilarni to'xtatadigan bo'lsangiz ham, kamaytiradigan bo'lsangiz ham bu vrachni maslahati bilan nazorati ostida kamaytiriladi. Bu dorilarni meditsinadan, tibbiyotdan xabari bo'lmagan inson o'zicha kamaytirib, dozasini kamaytirib, ko'paytirib yoki chiqarib yuborishi ozgina noto'g'ri katta kichik muammolarga olib kelishi mumkin. Vrach nazorati ostida albatta kamaytirib o'z vaqtida chiqariladi dorilar. Topolmay qolsangiz yoki boshqa sabablar bilan dorini ichishga imkon bo'lmasa, albatta buni ham vrachga aytish kerak. Dorini topolmayapman, icholmayapman deb. Mana shunaqangi holatlar bo'libdiki, sizda yana sudurga qaytalanib qolibdi. Endi dorilaringizni ichishga e'tiborli bo'lasiz, yeydigan ichadigan narsalaringizga e'tiborli bo'lasiz. Va bundan keyin xudo xohlasa boshqa sudurga bermaysiz degan umiddamiz. Keyingi davolanishlarda yanada yaxshi natijalar tilab qolamiz. Bu yerda qanaqangi Jalilovda tabiiy dorilardan ichdingiz? Epikard. Epikarayt. Epikarayt. Pankarayt. Pankarayt, epikarayt. Dorilardan ichib yurardim. Vrach tavsiyasi asosida iskanma shu dorilarni. Bir yil mobaynida ichardim. Bir yil mobaynida ichdim, lekin 5-6 ay to'xtatib qo'ydim. To'xtab qoldi. Sirada bir uzilish bo'lib qoldi, to'g'risiyam. O'zimiz aybimiz bilan bo'ldi. Topolmadik. Rossiyada yo'q ekan bu dorilar. Rossiyaga olib keltirish juda kerak bo'lib qoldi shu hisobiga. To'g'ri. Yana takrorlandi bu. Demak, keyingi davolanishlarda sizga yanada yaxshi natijalar tilab qolamiz. Bizni ko'rib, kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimiz haqiga duo qilib, izohlarda albatta o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Barchani sog'-salomat bo'lsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Agarda kimningdir yaqinlaridan, tanishlaridan shu kabi kasalliklar bilan og'riyotganlar bo'lsa, bizni klinikamizga, doktor Jalilovga murojaat qilishingiz mumkin va shu yerdan shifo topib ketishingizga biz ham tilakdoshmiz. Rahmat aka, sog' bo'ling. Rahmat katta sizga ham. Men mana hammaga shu man tilayman, keyin mana men ko'rib shu natija juda yaxshi. Xudoga shukr, mana 17 oy deganda takrorlandi. Men vaqtida shu ishni yeb yurganimda balkim bo'lmasligim mumkin edi. Albatta. Rahmat avvalambor Jalilovga i shu yerdagi xodimlarga katta rahmat aytaman, minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat, sog' bo'ling sizga.